Assalomu alaykum. Biz bugun mana Olot tumani Banatmashit Nefeyda loviya maydon, loviya ekish maydonlarida turibmiz. Jami bo'lib 3 ta konturdan iborat 10 gektar yerga ekilgan loviya ekinlari bugungi kunda Xalq banki tomonidan tashkil qilingan 2025-yilda hozirdan mahalliy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantirilmoqda. Iyun oyining ikkinchi yarmidan boshlab ekinlarimiz hosil olish boshlanadi. Kelgusida bu dala maydonlarini yanada kengaytirib, hosilni kengaytirish, ko'proq hosil olish maqsadimiz bor. Bu dala maydonda jami bo'lib 31 ta dehqon xo'jaligi tashkil qilingan. Bitta agregator biriktirilgan holda dehqon xo'jaliklarga o'z maslahatlarini berib, o'rgatib, loviyani ekish, qanday qilib oziqlantirish, hasharotlarga qarshi kurashish bo'yicha maslahatlar berib, mana Ibrohim akamiz xizmatga kelib kelmoqda.